2022, ikkinchi paysa mexanika, 35 ming kilometr yurgan. 2021, 16 ming kilometr yurgan. 2016, 4-chi paysa, 210 ming kilometr yurgan. 2017, ikkinchi paysa, 245 ming yurgan. Kraska qana? 2020, 123 ming kilometr yurgan ekan. 2019, 55 ming yurgan. Tozami? 319 ming kilometr yurgan. 2018, kraskasi toza. Xo'p, azizlar, yili eskiroq avtomat korobka so'raganlarga Nexus 3 ishqibozlar uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan, birinchi chiqqan 4-chi paysalardan. Yurgani qancha buni? 210 ming kilometr yuribdi. Motorasi o'tmaydimi? Yo'q, motorasi o'ti yo'q, hamma narsasi ideal holatda deb aytilyapti. ABS konditsioner gazlari bor avtomat korobka. Xo'p, balonlarni yondan ko'ra olasizlar. Shumka yo'q, aka? Shumka yo'q. Deflektor qo'yilgan ekan. Rechag ham qo'yilgan ekan. Mali budiki. Chexollari bir qator qovrasizlar. Kovri bor, linonun qilingan. Orqa salonlari. Buni probegini qancha dedi? 210 ming yurgan. 210 ming yurgan. 90-talik temir gaz. Zapas baloni bor, dam kirat kuluchlari bor. Pol holatlari zavod holatda. 2016, 4-chi paysa, 210 ming kilometr yurgan. Petno xolosmi? Qolgan joyi tozami? Nechi pul narxi buni? 8 ming, ozgina turaveramiz. 8 ming ozmoz kami bor. Hozir 74 qilishib turibdi. Bermayapsiz. 7400 dollar hozir shu bugun kunda ko'ryapti ekan. Naqd pulmidi aka? Naqd pul-a? O'z faqat naqd pulga sotiladi. Naqd pulga sotiladi. Telefon nomeringiz? 97 kodi bilan 990 3337. 3337 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. 2016 4-chi paysada 210 ming kilometr yurgan. 2017 navbatdagi Nexus 3imiz 2-chi paysada mexanika. Yurgani qancha? 245 ming. Motorasi o'tmaydimi? Yo'q, o'tmaydi. Bo'l, 245 ming kilometr yurgan ekan. ABS konditsioner gazlari bor. Telefonim dappa bo'lib qoldi, endi o'rnatdim. Balon turibdi. Shunga borga o'xshayapti. Hozir so'rab o'tib ketamiz. Ichki holatlari. Kovri bor, linonun qilinmagan chexollari. O'rtacha holatda. Puli yengil deyapti akamiz. Ko'ramiz qani. Tonirovkalar tortib qo'yilgan. Bagaj holatlari 90-talik temir gaz. Zapas balondan kiratib turishlari bor. 2017, 2-chi paysa mexanika, 245 ming yurgan. Aka, motor, hadovoy, korobkalar yaxshi. Hadovoy, korobka to'liq aka, konditsioner ishlaydi mashina. 2017, 2-chi paysa 245 ming yurgan. Kraska qana? Kraskasi kapotda kirilib deyishadi, bir qator ko'rsatib olaradi. O'zim mahalla mashinasi ishlardik. Nechi foiz deb beraylik kraskasini? Ha, 3ta detal deb aytaman. 4ta detal. 4ta detal deb bo'ladi. Pulni yengil deyapti, xudo. Pulini 7000 deb tushiramiz. 7000 kami bor. Ha, maza qilib minadi, mashina zo'r xudo olasiz. Bo'lmaydi, bu ham shu sizga naqd pul qilib bersa bo'ldi yoki mashinaga bartdingiz. Telefon nomeringiz? 91. 91 kodi bilan 487 487 4488 4488 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. General davenis berasizmi? Yana beraman. Bo'laveradi. Azizlar aloqaga chiqib ko'rasizlar. 2017 245 ming kilometr yurgan. 7000 dollar narxi qayta yotsa. Maza qiladi. Tirishlik sa bo'laveradi undan. 2020 navbatdagi Nexus 3imiz. Hop, yurganini qolgan barcha ma'lumotlarini 2-chi paysada ekan. 2-chi paysada mexanika. Yurganini qolgan barcha ma'lumotlarini video davomida aytib ketamiz. Gazi bor, ABS konditsionerlari bor. Qo'ni akamizdan. Balonlarni ko'ringlar. 123 ming kilometr yurgan ekan. Motor rasotlari yo'q, hech qanaqa rasot yo'q deyapti akamiz. Endi o'zingizlar bir qator telefon qilib, kelib ko'rib, ustelarga bir ishongan ustelar bo'lsa ko'rsatib olasizlar. Qaysi mashina bo'lishdan qat'iy nazar. Haligi Maxizlarni chekasiz. 90-talik temir metangaz. Zapas baloni bor, pol holatlari zavod holatida. Lüks biz kendisi. O kraskasi qanaqa buni? Odam bor edi, nimada? Bitta kirilyodi? Petno bor.
2020 ikkinchi paysa mexanika 123 ming yurgan. Bitta detal kraska. Ha, bitta 10 tala bitta. Ha? Buni nech pul ekan? 57 dan turasi 15 aka bu. Bu nech pul X3? Bu 88 dan turadi. Aka bor. 1800 kami bor. Bunga nomer aytvoring aka, uni o'zim tushuntiraveraman. 91 610 0560 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. 2020 123 ming kilometr yurgan ekan. Bitta detalda kraskasi bor. 1 $2000 yetmay qolsa, o'zaro kelishib turaveramiz deya aytamiz, aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, azizlar, navbatdagi Next 3imiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangidan. Yurgani qancha buni? 219 ming kilometr bosib o'tdi. ABS konditsioner gazlari bor. Asbotlari yo'q, motor asboti yo'q, kulch tegmagan deb aytilyapti. Gazlar o'rnatib qo'yilgan. Qo'yavering. Xadovoy korobkalari zo'r. Zo'r deb aytilyapti. Balonlarni yonidan o'zingizlar bir qator ko'rib olasizlar. Mexanika. Ikkinchi pozitsiya bu. Ikkinchi pozitsiya. Xo'p, kovri bor, lini o'rnatilmagan, chexollari deyarli yangi holatda. Mejgar qimmatlar. Bo'ldi, mejgar qutlari ham bor ekan mashinani. 2018 mana. Xo'p, 90 talik temir gaz baloni o'rnatilgan. Zapas baloni bor. Qol qolasari zavod holatida. Yurgani qancha edi? 319 ming kilometr yurgan 2018 kraskasi toza. Nech pul buning narxi? Puli. Buni 7800. $7800 kami bor. Bank barter bo'laveradi. Nasiya chiqmaydimi? Bank barter bo'laveradi. Nasiya chiqmaydi. Bo'ldi. Nech pulga bermadingiz eng ko'p aka? 74 ga. Bermadingiz. Naqqa savdo bo'ldi. 1 oy ajdaniga 85 ga berman. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? Telefon nomer 33lik. 33 kodi bilan 050 079 08. 079 08. 2018 azizlar, mana aloqaga chiqarasizlar. Naqd pulga $7400 ga berilmayapti. 2019 Next 3 ti mana qora rangini so'raganlarga. Qop qora rangidan. Yurgani qancha buni aka? Yurgani 55 ming. 55 ming yurdim endi. 55 ming kilometr bosib o'tgan endi. ABS konditsioner bor, gaz o'rnatilmagan, faqat benzinda yurgan. Xadovoy korobkalari yaxshimi aka? O'ta go'zal. O'ta go'zal. Yurgani ham u darajada ko'p emas. Salon holatlari, ikkinchi paysi mexanika, zavodskoy chexollari bilan monitor qo'yilgan ekan bunga. Salonlari, tonirovkalar tortib qo'yilgan. Xo'p, pol holatlari mana zapas balon damkiratkichlari bor. Pol holatlari, choklari zavod holatida. 2019 55 ming yurgan. Tozami? Kraskalari bor. Ikkita eshigida ikkita petnosi bor. Ikkita detalda petno bor. Ikkitasi to'liq sepilgan. Nech pul narxi aka? Uni narx 8200 deb beramiz. 8200 kami bor. 8 pasta chiqaveraman naqd bo'lsa. Naqqa chiqaveradi. Imkoniyati bor. Bo'ldi, chiqarib beraveradi. Xo'p, xullas bu mashinalarda nasiya savdo yo'q ekan, qolgan yo'llari kelishaveradi. Barter bo'laveradi. Telefon nomer bunga. 33lik. 33 kodi bilan 050 7908. 7918 raqami. 08. 7908 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. 2019 55 ming kilometr yurgan. Mexanika izlab mana yurgan ozim so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar deyman. Gazi yo'qidan deganlar. Gazi yo'qidan deganlar. Gazi boridan deganlarga 2018 ham bor. Buni aytib o'tdik. Eng ko'pi naqd pulga $7400gacha berilmoqda. Yili balantroq mexanika so'raganlarga navbatdagi Next 3imiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangidan ikkinchi pozitsiyada. Yurgani qancha? 35 ming kilometr yurgan ekan, gazi bor, ABS konditsionerlari bor. Xo'p, endi bu mashinani xadovoy korobka motor asbotlari so'rashimiz ham kerak yo'q. Yangi mashina ekan, balonlarni yonidan ko'rib olasizlar. Xo'p, salon holatlariga keladigan bo'lsak. Mexanika ikkinchi pozitsiya aytib o'tdik buni. To'g'ri bor, linon qilinmagan. 15. Orqa salonlari, tonirovkalari tortib qo'yilibdi. 90 talik temir gaz o'rnatilgan ekan. Zapas balon, damkiratkichlari bor. Chok holatlarini bir qator ko'rsatib beramiz. 2022 ikkinchi pozitsiya mexanika 35 ming kilometr yurgan. Kraskasi qanaqa buni aka? Bu kraskasi
100% toza. 100% toza. Neç pul narxı? 10.5 deyap. 10.5 kami bor. Pul gördüm aka va endi mi? Ondan azgina edib bering deyishyap. Onda tepasida gaplashlang. Onda o'ziga bo'lsa ham beraman. Bu hisob chiqib turadi onda. Xo'p, faqat naqd pulmi yo boshqa pullar ham bormi? Barcha ham boraveradi. Bank ham qilib beraveradi. Bo'l, sizga naqd pul bersa bo'ldi yoki mashinasi bo'lsa kelishilgan holatda qo'yasiz. Generalni davenasi ham chiqmaydi. Yo'q, o'tkazib olasiz. Nomga o'tkazib olish sharti bilan telefon o'meringiz. 90 kodi bilan 141 0509 raqamiga aloqaga chiqasizlar. 2022 35000 km yurgan ekan, kraskasi 100% toza. 10000 dollarga beraman deyapti ekanmiz. 2021 navbatdagi Nexus 3imiz qora rangini so'raganlarga yurgani 16000 km yuribdi endi. Gaz qo'yilmadi. Mexanik ekan bu. Ha, mexanik. ABS konditsionerlari bor. Mashina benzinli. Balon qo'yilgan ekan. 4 ta yumshoq balon. Salon holatlari. Zavod holatida. Hop. Panirovkalar tortib qo'yilibdi. Bagaj holatlari zavod holatida mana. Zapas balondan ham kirat kuruchlari. ...2021, 16000 km yurgan kraskasi toza ekan bu. 100% toza ekan kraska. Nech pul narxi buni? 10200 kami bor. 10 ni pastga chiqadi naqd pulga. Kelishamiz. Kelishlari. Buni aka bir 5 bilan chiqaveradi bu yer. Chiqaveradi. Undan pastga chiqmaydimi? Yo'q. Xo'p, 5000 dollar bilan Andijonga nasiy savdoga chiqarar ekan kelishilgan holatda. Nomer bunga 33 kodi bilan 017 0222 0222 raqamiga aloqaga chiqasizlar. 12 ishqibozlar uchun mana qop-qora rangidan 5-chi paysi ham bu? 5-chi paysi. 23 ha bu? 23. Yurgani qancha edi? 15000. 15000 km bosib o'tgan, 15500 km bosib o'tgan. Xo'p. Mana motor holatlarini bir qator ko'rib olinglar. 12-ti 5-chi pozitsiyasi. Bularda bilasizlar, o'zi общий 8 tan pozitsiyasi bor. 6 ta pozitsiya 6 plus va redline shunaqalari bor. Ichki holatlari mana yurganini 15500 km yurgan ekan. Orqa salonlari. Bu toza adashmasan. Bu toza aka. Toza. Nech pul narxi buni? Buni nech pul edi? 15000 ketdi. 15200 pul aytyapti. 15200 pul aytilyapti. Tushib beriladi? Tushib beriladi. Bu ham nasiy savdoga chiqib qoladi. Kelishib olamiz. Mashina bo'lsa ham olib olasizmi? Olib olaman. Telefon nomeri bu. Jey mashinalar. 33li. 33 kodi bilan. 017. 017. 0222. 0222 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Tonirovka ruxsatnomalari bor. 2023 15.5 km bosib o'tgan 5-chi pozitsiyada.